Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Biz bugungi videoda sizlarga hozirgi kunda ko'pchilik qiziqish bildirayotgan tomga loy bosish o'rniga mana bunday peyna yordamida tomni lom bos qilishyapti. Buni foydali jihatlari qanday hamda zararli taraflari qanday? Bular haqida qisqacha tanishtirib o'tamiz. Qanunda boshladik. Azizlar, mana bu yerda tayyor peyna bilan qilingan lom bos. Xo'p, buni qulaylik tarafi loydan ko'ra mehnati oson hamda tomga yengil bo'ladi. Qishda issiq, yozda salqin havo o'tkazmaydi. Uyda komfort holatda saqlab beradi. Mana bemalol har qancha tomga lomboz o'rnida foydalansangiz bo'ladi. Endi buni narxlari qanaqa tushadi? Hozir akamiz o'zi batafsil ma'lumot beradi. Lomboz loydan degan peynadan kuyilyapti aka tomga. O'zimizni gipsa bo'lib Rasana mahsulot tuyulyapti aka, peyna bloydiki. Sifati ham ancha zo'r. Tomga yengilligi ham yaxshi, nagruzkasi yo'q aka. Loydan ko'ra sifati ancha yaxshiroq aka buni. Hozir aka bu shuvomizni 5 santimetrligini aka 35 ming so'mdan boshlayapmiz aka. 35 mingdan 65 minggacha bo'lyapti aka. Asosan biz ish faoliyatimiz hozir Toshkentda bo'lyapti aka. Toshkentda 40 ming, 45 ming atrofida tuyulyapti aka. Kvadrat metre aç, 1 metre 1 metre joyda 45 ming so'm yuklayapti aka. Endi hozir Toshkentda asosiy ism asada bo'lgani uchun shu tomonda ish bo'lyapti aka. Razmerlari qanaqa bo'ladi endi? 5 santimetrligidan 7 santimetrligi 10 santimetrligiga. 5 santimetrdan boshlanadi mana. 45 ming, 55 ming, 65 ming, 70 minggacha ketaveradi aka. Kvadrat metri. Endi lombozga solishtirib beramiz. Ustunlik jihati qanday, zarar taraflari qanday? Endi aka buni zarar tomoni yo'q aka. Misol uchun lombozni hech qanaqa zarari bo'lmaydi, bunda ham zarari yo'q. Har bitta xonani ustiga ikkitadan demoxod qo'yib ketiladi. Nima sababda bu aka? Havo o'tkazmaydi. Ichkariga ham tashqariga ham havo issiq chiqarib yubormaydi aka. Yozda salqin bo'ladi, qishda issiq bo'ladi aka. Gipsni vazifasi isparenani tushib beradigan narsaga bu. Loy bossa, somon shuvoq qilsa hozir yorilib yorilib orasi havo kirib soviydi baribir. Chunki Toshkentdan ko'p yerda kuyyapmiz, lomboz ustiga kuyib beriladi deyapti. O ko'rgan bo'lsangiz, oralar hech qanaqali havo po teshik peshik qolib ketmagan joyda yo'q aka, biratta joyda. Umuman havo teshik peshik qolmaydi aka deydi. Asi ustiga vassani qoqib, tayyor qilib, bezab berishadi aka biz. Biz yoyib ustini kuyib yuboriladi. Bir kunda ayting, necha kvadrat kuyib yuborsa bo'ladi? Bir kunda aka 3-4 kishi bo'lsa 150 kvadrat, 180 kvadrat bir kunda kuyib ketsa bo'ladi. Agar loydan bo'lsa, endi loydan bo'lsa endi loy bir hafta cho'yiladi, yuriladi. Bir hafta 3 kishi qiynaladi bir hafta. 3 kishi emas, endi lombozga bir 100 kvadrat, 150 kvadrat joy bo'lsa bir 7-8 bola keladi. Bali. To'g'ri bo'ladi. Pulni aytib o'tdik, qo'shiladigan narsasi asosiysi gipis, peyna, ma'lum miqdorda semen ham qo'shiladi. Lekin suv ketadi. Bizga olib beradigan narsasi uydagisini yaxshi bo'z olib beradi, suvni tomga olib chiqib beradi, to'kib olib chiqib beradi. Boshqa hech narsasi kerak emas. Hamma uni o'zimiz olib borib, kuyib, tomini bitirib, qo'llangan chiroyli qilib berishga harakat qilamiz aka. Demak, shu peynani ustalar tomni o'zida tayyorlab, tomni o'zida quyib ketishar ekan-da buni. Tomni o'zida kuyitiladi aka. Sifatini ham bemalol ko'raverasiz. Garantiyalariga hamma o'g'i javob aka, xudo xolasa. Bino osi buzilgungacha turaveradi aka, qalt etmaydi. Aziz obunachilar, ko'rishimiz mumkin. Peyna shuvog'imiz xuddi shunday holatda bo'ladi. Ustakalarimiz aytib o'tib ketdi, buni tarkibi o'sha peyna blokka ketgan tarkib, ya'ni peyna, gips, sement hamda suv bo'ladi. Agar bundan ham mustahkam bo'lsin degan akalarimiz bo'lsa, uy qurayotganlar usta akalarimiz tomni lomboz qilayotgan paytida, ya'ni peyna shuvoq qilayotgan paytida ko'proq miqdorda sement olib kelib berasizlar va shu bilan tomlar mustahkam bo'ladi akalar. O'zi u siz ham shu turishda ham mustahkam, bemalol foydalanib sinab ko'rishinglar mumkin. Eng menga yoqqan tarafi shu bo'ldiki, tomga hech qanaqa yuk tushmas ekan, og'ir bo'lmas ekan. Lombozda bilasizlar, ancha-muncha loy ketadi, tomga tonna-tonna yuk bosib qoladi akalar. Qanaqadir savol bo'lsa, usta akalarimizning nomerini qo'yib qo'yamiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Asosan Toshkentda urf bo'layotgan bu narsa, Toshkentli obunachilarimiz bo'lsa ham bemalol kanal nomidan murojaat qilsanglar, arzon narxlarda qilib berishadi. Kvadratini aytib o'tib ketdi. Xo'p, santimetrlari 5 santimetrdan qanaqa?
5 santimetre, 7 santimetre, 10 santimetre. Yani 5 santimetre diyeceğimiz zaman bazı yer gör bulur, bazı yer 6, 7 bulur. Peki. Aha. Sırt ne yani? 5 başına bulur, 6 tarafı da çıkabilir. 6 tarafı da standart bulur. Kem en pas yeri 5 santimetre bulur. Yani çukur yeri hem oraya 10 mu geçer mümkün. Aha. Doğru, hala dekara piyorlar. Yani onu lomboz üstü yiyen piyorlar. Hı hı. Lomboz, tayyor bosilgan lomboz ustidan. Bosilgan bo'lsa ham, masalan, kuyib beraman. Demak, ana akalar bemalol murojaat qilishinglar mümkün. Demek sizlarga qo'ldan kelgancha ma'lumotlar berib bordik. Buni ham so'ragan akalarim ko'p edi. Ma'lumot foydali bo'lsa albatta like bosib, uy qurayotgan aka-ukalarimizga jo'natib qo'yishni unutmanglar. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Doimo salomat bo'linglar.